Assalomu alaykum. Biz Misrdamiz, Sharm Shayxda. Hozir Rasmuhammed yarim oroliga ketyapmiz. Jamoa bilan. Baxtiyor aka, Assalomu alaykum. Qayerga ketyapmiz? Orolga olib ketaman bularni borib. Oroli u, kim oroli? Tog'am orollar. Ali tog'am oroli. Ali tog'am orollar. Nechi pulga tushdi? 450 man o'zim от души bularga gref qildim. Cho'nchak ponchak bo'laman. Ya, to'ppa to'g'ri. Boqib yuribdilar akam. Xohlagan joyga olib borib, O'tgan joyga gaplar. Ha, ketyapmiz. Ketyapmiz. Mana bu yerdan chiqamiz hozir.